Hurmatli Lochin Texno Club kuzatuvchilari, bilasizlar, xolodilniklarga zo'r aksiya qo'yganmiz. Bizning do'konimizga kelib 5 milliondan ortiq turadigan xolodilnik xarid etsangiz, подарок larni bir qator tanishtirib o'tamiz. O'sha ikkidan ikki tut ko'rib turgan mebelingizni beramiz. Ya'ni 2 millionlik переход narxi, undan tashqari birdan shkafi. Birisini emas, ikkisini ham beramiz. Yo'q, bu narsa kerakmidi desanglar, bir oshxona mebel tan narxi 3 million so'm sotilib turibdi. Bir переход i bilan. Birisini emas, buni ham ikkisini ham beramiz. Ko'rib turganingizdek, xohlasanglar har xil ranglar ham bor buni orqasida ko'rib turganingizdek. Yo'q, bam kerakmidi desanglar, avtomat kir mashina rus firmasidan алмазный барабан bo'ladi. Sifati zo'r, garantiyasi 3 yil o'zini. Motorni 10 yil garantiyasi bor. 3+ kategoriya bo'ladi. Sifat качество sidan gap bo'lishi mumkin emas. Kir mashinam kerakmidi desanglar, bir televizor beramiz. 50 LTV firmasidan ko'rib turganingizdek, bu sifati zo'r narsa, подарок lik oddiy narsa emas. Yo'q, bam kerakmidi desanglar, shudan ko'rib turganingizdek hammasini quyandan qo'shib olib beramiz, mutlaqo tekin. Kelaverasizlar, bir pasport ham ishingizni bitirib beramiz, xudo xohlasa, barchangizni kutib qolamiz.